Hozir tuxumbarakni pishiramiz. Suv ham qaynamasak bo'lib ketdi. Qachon qaynaydi? Suv ham qaynamasa qachon qaynaydi? Xamirlarim tayyor. Suv qaynamayapti. Ko'p soldimmi, nima balo? Короче, boshladik. Qani, bismillah deb bir boshidan olib solib ko'ramiz. Bismillah deb. Oydot. Yorilmasang bo'lgani deganidek. Ana bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Oba! Mana tuxum barakchalarim. O'lib qolaydi tuxum barakchalarimga. Qani? Yo bismillah, yorilmasangizlar bo'ldi. O'zimni solchalarim o'lib qolaydi. Yo bismillah. Qani? Hoppa. Xo'sh, tuxumbaraklarimiz pishdimi, yo'qmi? Ko'rishimiz kerak. Lekin yorildimi, yo'qmi? Buni ham ko'rishimiz kerak. Qani? Qanaqa хозяйка ekanman? Хорошая или плохая? Проверим. Так, cho'michimiz yo'q. Cho'michimiz yo'qligi uchun men mana shundan foydalanadigan bo'ldim. Tuxumbaraklar pishibdiki, shu uchun bu ko'chaga balanga chiqdi, yuziga chiqdi. Qani bismillahirrohmanirrohim boshladik. Allohimga shukr, bittasi ham yorilmabdi. Voy voy voy, ko'zlar tegmasin, ey, ko'zchalar tegmasin tuxumbarakchilarimga. O'lib qolaydi. Qani bismillah deb ketdi. Voy, buni yorilar ekan. Bilin, nima bilan olsam? Voy, nimalar bilan olsam ekan? Dod bedod. Lopattachalar bilan olaymi? Чтобы yorilmasin. O'l deb shuncha. Voy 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 voy. Ложкаlar bilan olaymi? Nima bilan olay buni? Блин. Shuncha o'lib pishirdim-u. Olishga narsa yo'q. Oppa. Так. Ops. Mana qaranglar qanday chiroyligini. Qani bismillah. Ana, chiroyligini qaranglar. Oh, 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 oh. Voy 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 voy, buni yebsiz, bu dunyoga kelmabsiz deganlar edik. Cho'mich ham yo'q, endi cho'mich olib kelib kelish kerak ekan. Шумовка, шумовка. Так. Oy, tuxumbarakchalarni qarang.